tafsir, hadis, fıkıh, arab tili va adabiyoti, islomshunoslik, mantiqshunoslik, lug'atshunoslik, adabiyotshunoslik, ritmika, etikaga oid 85 ga yaqin asarlar muallifi bo'lgan Mahmud Zamakhshari to'g'ri va haq yo'ldan yurgan kishining qadam bosishi arslon yurishdan ham haybatliroqdir degan. Mahmud Az-Zamakhshariyning hayoti va ilmiy faoliyatiga doir ma'lumotlar asosan o'rta asr arab manbalarida, qisman allomaning asarlarida keltiriladi. Bunday ma'lumotlar Ibn Halikkon, Ibn al-Anbari, Yoqut al-Hamaviy va boshqa mualliflar asarlarida uchraydi. Ularga ko'ra, olim dastlabki bilimni ona yurti Zamakhsharda o'z davrining ilmli kishilaridan sanalgan otasidan olgan. U yoshligidan ilm-fanning turli sohalari, ayniqsa arab tili va adabiyoti, diniy ilmlar majmuasini mukammal egallagan. Shu bilan birga, o'sha davrda ilm ahli orasida g'oyat zarur va muhim hisoblangan xattotlik san'ati sirlarini ham to'liq o'zlashtirib, bu bilan o'z oilaviy turmush sharoitini bir qadar yaxshilagan. Arab dunyosida Az-Zamakhshariyni badiiy ijodiga ahamiyat anchadan beri bo'lgan va boshlangan badiiy ijodda yaratgan shu asarlariga izohlar, sharhlar berilgan. O'zbekistonda Nababih al-Kalim degan asari, ya'ni nozik iboralar, taniqli arabshunos olim Ubaydulla Uvatov tomonidan tarjima qilingan, anchagina ish qilingan bu adabiyot sohasida. Bulardan Atvaq Zahab, mana hozir o'shuni ustida men bilaman, mutaxassislar ishlashyapti. Atvaq Zahab degani haligi oltin shodalar degani. Mana shu Navabi al-Kalim ustida ham ishlashib, nozik iboralar, tayanch doktorlik dissertatsiya yozilyapti. Rabil Abrar degan haligi yaxshi asari bor. Bizni Fanlar akademiyasida o'sha qo'l yozmasi turibdi. O'shaning ustida ham ishlashyapti. Men o'zim juda ham Zamakhshariyni maqomalari bilan qiziqib qoldim va shuni o'zbek tiliga va rus tiliga tarjima qilishga harakat qilyapman. Jorulloh, ya'ni Allohning qo'shnisi deya ulug'langan Mahmud Zamakhshariyning bir necha asrlardan buyon tadqiqotlar davom ettirilayotgan yana bir nodir asari Maqomatul Zamakhshariydir. Bu 50 maqomadan iborat asar. Bu maqom degani o'zi nima degani? Maqom degan so'z maqom degan so'zdan olingan, ya'ni makon. Akin sekin asta borib majlislar joyi, odamlarni uchrashadigan joyini ifodasi, uchrashganda har xil suhbatlar bo'ladi, o'sha joyda vasxonlik bo'ladi. Sekin asta bu adabiy janrga aylandi va ayniqsa 10-chi asrdan boshlab rivojlanib boshladi. Uni o'zini mashhur adiblari paydo bo'ldi va ikkita yo'nalishda ketdi maqom janrini rivojlanishi, adabiy janrga aylangandan keyin. Bir yo'nalishini yirik namoyandalari Badizamon al-Hamadoniy va al-Hariri, bularda maqomala, bilasizmi, chiroyli sarguzashtlar, bilimdon, o'qimishli insonni sarguzashtlari. U haligi juda tang bir qiyin vaziyatlarga tushadi va bilimdonligi tufayli mana shu vaziyatlardan chiqadi. Mahmud Zamakhshariy asarlari o'z ilmiyligi, tili va uslubiyatining mukammalligi bois butun dunyo olimlari tomonidan yuksak qadrlab kelinadi. Maqomatu Zamakhshariy allomaning ana shunday bebaho asarlardan biridir. Zamakhshariy eski maqomani eski ananasiga qaytardi. Ya'ni o'sha suhbat oborish ananasiga qaytardi. Va suhbatda ya'ni har xil masalalarni ko'taradi va bu masalalar ko'proq diyonatli musulmonni takomillashuvi, ma'rifatga ega bo'lishi, bilimga ega bo'lishi, to'g'ri yo'ldan ketishi, ya'ni nafs bilan kurashishi, odob axloqiy masalalarni ko'taradi. Tarjima qilib boshlanganda o'yladimki, endi nasihatgo'ylik, didaktika ko'proq bo'ladi deb o'yladim.
lekin butunlay boshqa bir dunyoga sho'ng'iganday bo'ldim. Mana o'zimizda ichki dunyoyimizdan o'tadigan tuyg'ular, istiroblar hozirgi zamondagi insonni ham shunday to'g'ri keladi. Yangi psixoanaliz desak bo'ladi hozirgi ibora bilan. Shu maqomalarda qahramon juda katta psixoanalizdan o'tadi. Juda ajoyib dunyo bu. Adabiy dunyo desak bo'ladi. Va Zamakhshari o'sha suhbatini juda bir g'alati yo'l bilan boshlaydi. O'zini yoshligiga xuddi murojaat qiladi. O'zini nomini aytadi, Abul Qosim uning nomi. Ey Abul Qosim boshlaydi deb boshlaydi har bir maqomasini deb. Ey Abul Qosim, nima qilyapsan? Sen mana 30 yoshdan oshding. Ota-onang qarilikka hozirchor bo'ldi. Boshiga oq qo'ndi endi. Sen haligacha o'zingni yo'lingni topmading. Mana yo'ling qishlaqa bo'lish kerak deb unga nasihat qiladi. Va lekin nasihat bu quruq nasihat emas. Bu haligi zerkarli nasihat emas. Har xil misollar keltiradi. Har xil rivoyatlar keltiradi, hikoyatlar keltiradi, she'rlar keltiradi, maqol keltiradi. Ya'ni turli vaziyatlarga o'zini qahramonini tushiradi. Va shu qahramonini vaziyatlarga tushirgandan keyin o'tdan ba'zida yo'l ko'rsatadi, ba'zida aytadiki, nimaga men senga shuncha o'rgatdim? Nega sen baribir mana shu o'tkinchi dunyoni kirdikorlariga berilvasan deb shunday tamom qiladi maqomasini. Men hayron qoldim, nega shunaqa tamom qildi? Nimaga qahramonini bir haligi shu yo'ldan chiqishga, shubhali yo'ldan chiqishga o'bormadi? Kim o'yladim? Buni ya'ni o'zi bilib qilgan. Chunki diyonatli, ma'rifatli inson bo'lish e'tiqodli, o'ziga ishongan inson bo'lish o'zi oson emas. Turli yo'llardan o'tish kerak ekan. Turli ahvollarga tushish kerak ekan. U ham aytadi, "Sen dedi, yengil yo'ldan ham yurgin" dedi o'zini qahramoniga. Ya'ni doim unda murojaat qahramoniga. "Sen" deb ketadi. Ikkita odam shaxsiyat deb paydo bo'ladi maqomasida. Ya'ni yosh endi 30'dan oshgan yosh Abul Qosim Zamakhshari va hayotni achiq tushugini sinagan, ancha yoshga kirgan Zamakhshari va o'zini yoshligiga xuddi shunaqa murojaat qilib, yosh Zamakhshariga murojaat qiladi. Ritorika juda ko'p, ritorika nutq san'ati, ya'ni murojaat ko'p. Bir savol beradi, javobsiz savol yoki bo'lmasam undov bo'ladi unda odamni juda haligi jalb qiladi o'zini maqomasiga. Men juda qiziqib shuni ustida tarjimasini ustida ishlayapman hozir. Mahmud Zamakhshariyning Maqomatu Zamakhshari asari ta'sirida yozilgan didaktik janrga oid durdonalarning qiyosiy tahlili Sharq xalqlari ilm-fan, tarix va madaniyatini o'rganishda muhim ahamiyat kasb etadi. Eng asosiy bu bilimga, bu ma'rifatga chaqirish, da'vat etish. Va shu bilim orqali, ma'rifat orqali inson hamma qiyinchiliklarni yig'ar ekan. Keyin butta ham diniy rukunlardan albatta kelib chiqadi, chunki imom o'zi Zamakhshari imom va shu diyonatli, ya'ni o'sha musulmonni tarbiyalamoqchi. Lekin mana shu da'vatlarida men ko'rdim. Butun umum inson bashariyatni eng yaxshi qadriyatlarini ham yig'ib mujassamlashtirgan o'zining maqomlarida. Ya'ni insoniyatni tajribasidan kelib chiqadi. Islomiy qadriyatlarni va umum bashariy qadriyatlarni uyg'unlashtiradi. Bilim uning uchun eng birinchi o'rinda turadi. Mana qarang, mana men o'zim suhbatdoshiga mana shunaqa nima murojaat qiladi, mana aytadi: "Subhanalloh, qanday qimmat gavharga sen egasan? Qanday nodir dono bilan bezatilgansan? Bu seni dono qiluvchi aqling." Ana qarang, shunda yoki haligi retorika dedim-ku, murojaat, undovlar: "Ey Abul Qosim, senga ne bo'ldi? Bu foniy dunyo ne'matlaridan hech kecha olmayapsan. U tomon ko'z cho'zishdan to'xtamaysan." Ana shunaqa deb nido qiladi. "Axir bilmaysanmi, hammasi o'tkinchi" deb. "Tag'in nima, nafsimdan kurashgin.
Onun üstüge haligi mayıttım, umum insani qadriyatlar. Sabır taqatli bolir, shoshilinchdan voz kechish, to'g'ri yo'lni tanlashda, ya'ni hattoki bir yo'lga chiqqanda qanaqadir amalli maslahat beradi shu maqomalaridan va juda chiroyli mana shunaqa misol keltiradi. Bir maqomasida yaxshilikni Lubnon olmasiga o'xshatadi. Lubnon olmasi o'zi arab davlatlarida olma yaxshi bitmaydi-da, Lubnonda, Livanda olmasi juda chiroyli, katta, rangi oq qizil bo'ladi-da, aytadiki, shu Lubnon olmasini dedi, qanchalik dedi, aylantirmasang dedi, baribir chiroyli dedi. Har tomonlama, va hidi ham chiroyli, bu yaxshilik ham shunaqa. Yomonlik dedi, cho'lda o'sadigan tikanakka qaysi tomondan dedi, kelmasang dedi, o'sani dedi, achiq dedi, tushaqib tegib dedi, chaqadi dedi. Allomaning atvoqu zahab Oltin shodalar nomli nasihatlar bitilgan maqolalar va ibratli hikoyatlardan tashkil topgan qimmatli asari uning ilmiy merosida alohida o'rin egallaydi. O'zining musulmon dunyosida pand nasihatga oid yirik asarlardan biri sifatida tanilgan Atvoqud Zahab fil mavaz val xutab o'g'it va nasihatlarning oltin shodalari deb atalgan asarni yozadi. Bu asar Aynan Mahmud Zamaxshariyning oyog'ining nogironligiga qaramasdan Ka'bani bir marotaba tavof qilishi natijasida bitta maqola yozadi. Va bu maqolalarning ahamiyati shundaki, bu maqolalar arab adabiyotining eng mukammal janrlardan hisoblangan saj uslubida yozilgan. Saj bu qofiyalangan nasr shaklida bo'lib, Qur'on matnida ham xuddi shu holatni ko'rishimiz mumkin. Ma'naviyatimiz, madaniyatimiz tarixida saj usulida yozgan mualliflarning soni sanoqligina. U bilan tanishgan har qanday olim, har qanday kitobxon uning ham nazmda, ham nasrda juda mukammal bilimga ega ekanligidan voqif bo'ladi. Mahmud Zamaxshariy har bir tavofidan keyin bittadan maqola yozadi va 100 marotaba tavofi natijasida 100 maqoladan iborat pand va nasihatlarning oltin shodalari deb atalgan mana shu asar dunyoga keladi. Asarning ahamiyati bugungi kunda ham juda ham muhim. Xususan uning birinchi maqolasiga murojaat etadigan bo'lsak, Mahmud Zamaxshariy yozadi: "Ey inson farzandi, sen birinchi navbatda ilmlik va adablik bo'lgin" deydi. Va bu senga aziz otangdek bo'lsin. So'ngra sen parhezkor, taqvodor bo'lgin. Bu senga mushfiq onangdek bo'lsin va o'zingni doimo mana shu ikki mehribonlarning bag'rida tutgin. Shundagina yaratgan seni turli baloyi ofatlardan asraydi deb yozadi. Bugun kunimizda aynan muhim bo'lgan bu mavzular ota onaning gaplariga quloq tutish, ota onaning o'g'itlarini bajarish, ota onaga hurmat bajo keltirish Ota onani rozi qilishlik kabi milliy qadriyatlarimizning asosini mana shu asarda ko'rishimiz mumkin. So'ngra Mahmud Zamaxshariy mazkur maqolaning davomida yana mazmunni davom ettirib quyidagi fikrni beradi. Ey inson farzandi, hech qachon insonning nasllikligi uning yer kabi bo'lgan obro'-e'tiborini ko'tarib qo'ymaydi deydi. Yoki insonning ulug' martabalarni uning kambag'alligi yoki yo'qsilligi tushirib qo'ymaydi dedi. Bu bilan Mahmud Zamaxshariy inson har qanday holatda ham o'zi qilgan ishlari evaziga yoki hurmat topishi yoki uning aksi bo'lishini ta'kidlab gapiradi. Bunaqangi pand nasihatlar 100 ta maqolada o'zini aksini topgan. Bu maqolalarda ilm fanning yoqlanishi Kattalarga bo'lgan hurmat, o'tkinchi dunyo, qo'shnilar bilan yaxshi muomalada bo'lishlik, ilm o'rganishning zarurligi, olimlarning qadr-qimmati kabi dolzarb mavzular ko'tarilgan. Kitob birinchi marta 1835-yili nemis olimi von Homer tomonidan nemis tiliga tarjima qilinib, arabcha matni bilan nashr etilgan. Bundan 52 yilcha o'tgach,
Fransuz tiliga ham o'girilib, 1886-yili Parijda chop etilgan. 1873-yili Usmonli turk tilidagi tarjimasi Istanbulda chop qilingan. Mahmud Zamakhshariyning Atvoq uz-Zahab asari ta'sirida yozilgan didaktik janrga oid durdonalarning qiyosiy tahlili Sharq xalqlari ilm-fan, tarix va madaniyatini o'rganishda muhim ahamiyat kasb etadi. Atvoq uz-Zahab asarida Mahmud Zamakhshariyning nafaqat tilshunoslik, balki qomusiy olim sifatida jamiki ijtimoiy fanlar, jumladan adabiyotshunoslik, mantiqshunoslik, falsafa, etikaning chuqur bilimdoni ekanligi namoyon bo'ladi. Mahmud Zamakhshariyning boy ilmiy merosi dunyo fudlariga keng tarqalgan. Xususan O'zbekistonda O'zbekiston musulmonlari idorasi fondida O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Abroyxon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti fondida Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi fondlarida Zamakhshariyning nodir qo'lyozmalari saqlanadi. Yana bir e'tiborli jihati O'zbekistonda yagona Mahmud Zamakhshariyning Atvoq uz-Zahab fil mavaiz va xutob degan asarining 19-asrda ko'chirilgan qo'lyozmasi mavjud. Bu qo'lyozma ham to'liq saqlangan, chiroyli xat bilan ko'chirilgan, lekin o'z turiga ko'ra O'zbekistondagi yagona qo'lyozma hisoblanadi. Qo'lyozmaning yana bir nusxasi hozirgi kunda aynan Atvoq uz-Zahabning yana bir nusxasi Rossiya Federatsiyasida Sharqshunoslik institutining fondida saqlanadi. Dunyo fondlaridan e'tiborlisi sifatida biz Turkiya fondlarini keltirishimiz mumkin. Turkiya fondlarida Mahmud Zamakhshariyning 30 ga yaqin asarlarining 200 ga yaqin, demak, qo'lyozmalari mavjud. Bu Kashshof, Atvoq uz-Zahab, Asosul Balog'a, Al-Faiq fi G'arib al-Hadis, Muqaddamat al-Adab kabi asarlarning nodir qo'lyozmalari hisoblanadi. Turkiya fondlarida, xususan birgina Sulaymoniya kutubxonasining fondida Mahmud Zamakhshariyning 22 ta nodir qo'lyozmasi mavjud. Bundan tashqari Mahmud Zamakhshariyning nomi ma'lum, lekin hali topilmagan asarlari ham juda ko'p. Mana shunday asarlarni ro'yxati bor, lekin mana olimlarimizning sa'yi harakati Dunyo fondlaridagi qo'lyozmalarni o'rganish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar bois bir qator asarlarni aniqlanayotganligini mana hozir aytib o'tdik va umid qilaman, olimlarimiz Mahmud Zamakhshariyni dunyo fondlarida saqlanayotgan asarlarni imkoni boricha to'liq aniqlaydilar degan umiddaman. Mahmud Zamakhshariyning muqaddas Qur'oni Karimga bag'ishlab yozilgan Al-Kashshof asari ilmiy ijodining shoh asari hisoblanib, dunyoning ko'plab qo'lyozma fondlarida mazkur kitobning 100 ga yaqin qo'lyozmalari va unga bag'ishlab yozilgan 20 dan ziyod sharhlar saqlanadi. Arab tili grammatikasi bo'yicha yetuk mutaxassislar turli davrlarda Qur'oni Karimga bag'ishlab yozilgan asarlar orasida Al-Kashshof birinchi o'rinlarda turishini e'tirof etishadi. Fanlar Akademiyasining Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti fondida Zamakhshariyning Kashshof asarining 10 ga yaqin 13-chi, 14-chi asrlarda ko'chirilgan qo'lyozmalari va bir qator sharhlari mavjud. Mahmud Zamakhshariy diniy ilmlarni ham mukammal bilgan. Bunga mana misol sifatida Al-Kashshofni keltirishimiz mumkin. Kashshof asari faqat tafsir sifatida emas, balki filologik tahlil qilingan diniy manba sifatida ahamiyatga ega. Aynan shu nuqtai nazardan ham unga 50 dan ziyod sharhlar va hoshiyalar yozilgan. Bu hoshiyalarda Mahmud Zamakhshariyning ilmiy merosiga va uning Kashshof asariga juda ham katta baho berilgan va asardagi balog'at, fasohat, tilshunoslik va mazmun nuqtai nazardan ma'no xususiyatlariga berilgan yuqori baho olimlar tomonidan e'tirof etilgan. Bu ham
kelgusida o'rganilishi lozim bo'lgan bizni tadqiqotchilarimiz, yosh olimlarimiz oldida turgan muhim vazifalardan sanaladi. Chunki musulmon dunyosi, xususan Mısır madrasalarida, oliy o'quv yurtlarida Mahmud Zamaxshariyning Kashshof asari tafsir filologik manba sifatida, Qur'oni Karimning tafsiri sifatida hozirga qadar o'rganilib kelinadi. Manbashnoslar tomonidan Mahmud Zamaxshariyning she'riyatga, jumladan aruzga bag'ishlab yozgan asari chuqur o'rganilgan. 8-asr o'rtalari, 13-asr yarmigacha bo'lgan vaqt Islomning oltin davri. Shuningdek, musulmon renessansi sifatida e'tirof etilib, arab xalifaligi doirasida vujudga kelgan umum musulmon madaniy makonda yashab ijod qilgan islom allomalari, ulamolari, adabiyot va san'at namoyandalari butun dunyo ilm-fan taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shdilar. Arab tili ilm-fan tili hisoblanib, butun dunyo musulmon davlatlari olimlari yagona tilda so'zlashish imkoniga ega edilar. Movarounnahrda arab tili grammatikasi mukammallashuviga ulkan hissa qo'shgan yetuk alloma Al-Mufassal asari muallifi Mahmud Zamaxshariy edi. Tilshunoslik va arab tili grammatikasiga oid asarlar Mahmud Zamaxshariy ijodida salmoqli o'rin egallaydi. Jumladan Al-Mufassal fin-Nahf nomli asarini u Makkada yashagan paytida 1.5 yil davomida yozgan. Mazkur asar arab tili nahvu sarfini mukammal o'rganishda eng muhim manbalardan biri sifatida azaldan sharq va g'arbda g'oyatda qadrlanadi. Mahmud Zamaxshariy yana o'z ilmiy merosiga mansub bo'lgan juda ham katta bir asarlardan hisoblangan. Va mana shu asar sababli Mahmud Zamaxshariy butun musulmon dunyosida, nafaqat musulmon dunyosi, balki butun dunyoda arab tilining asoschilaridan biri sifatida tanilgan Al-Mufassal fi sanat al-i'rob degan asarni yozadi. Demak, arab tilidagi i'rob san'atiga bag'ishlangan mufassal kitob. Bu asarning ahamiyati o'z davrida arab tilining grammatik xususiyatlariga bag'ishlangan Sibaveyhining kitobi bor edi. Va Mahmud Zamaxshariy birinchilardan bo'lib arab tili grammatikasini ilmiy tizimga soladi va mana shu tizim asosini bu kitobda bayon qilib beradi. Mana shu kitob yozilgan chog'ida manbalardagi ma'lumotlarga qaraganda arab olimlari ham uning mukammalligidan, tilining og'irligi va fundamental ekanligidan uni o'qib tushunishga anchagina qiynalishgan. Xususan, ma'lumotlarga qaraganda Shom hokimi Muzaffariddin Mahmud Zamaxshariyning mufassal asaridan xabar topib, uni o'z saroyida vazirlar va ayonlari bilan birga ko'rib chiqishga harakat qiladi. Lekin ko'pchilik vazirlar va olimlar bu asarni o'qib tushunmaydilar. Shunda Shom hokimi vazirlarga bu asarni yod olishlarini buyuradi va farmon beradiki, kimda-kim agar mana shu asarni yod olsa, unga 5000 kumush tanga va bosh oyoq sarpolar kiydiraman deydi. Va bir necha olimlar mana shunday asarni yodlab, shu baxtga muyassar bo'lganligi haqidagi ma'lumotlar bor. Nahvda, ya'ni grammatikada juda ko'p asarlari ko'p, tafsirlari bor ularda. Ilmul balag'a degan kitoblari, Asosul balag'a degan kitoblari bor. Lekin shu mana shu maqomaga o'xshagan kitoblari, adabiyot kitoblari, shularni o'rganganda o'zingni shunaqa oziq olasan, shunaqa ma'naviyatdan ko'p ta'sirlanasan-da endi. Arablarning ustozi deyishgan va arab bo'lmaganlarning ustozi, ustozul arab val ajam deyishadi. Ajam degani arab bo'lmagan xalqlar. Nima aytishadi? Nimaga desam, endi shunday chiroyli arab tilida yozilganki, fasohat juda chiroyli arab tilida yozilgan. Uni o'qiganingda o'sha o'tdagi iboralar, o'tdagi hikmatlar, o'tdagi o'xshatishlar o'zi sajda yozilgan, ya'ni qofiyalangan nasrda hayron qolasan. Shuning uchun uni shu haligi arablarning ustozi,
ajamlarning ustozi deb nom qo'yishgan ekan. Boshqa nufuzli nomlari ham bor. Jarulloh degan Allohning qo'shnisi. Endi bu Makkada uzoq yashagan, o'sha yerda asarlarini qaliga yaratganlar, lekin qanday bu nom qaraylar, Allohning qo'shnisi yoki Faxrul Xorazm deyshadi. Xorazmni faqri. Arab tiliga men qoyil qoldim. Bu meni o'zimni faqat gapim emas. Mana masalan Makkadaga ketayotganda, yo'q ketayotganda Basra shahridan o'tganda. Basra shahri bu Iroqda, o'sha yerda bu Arab tili, Arab nahvi, Arab grammatikasini haligi maktabi bo'lgan. U yerda eng ko'zga ko'ringan olimlar yig'ilgan. Ular Zamaxshariyni haligi men aytmoqchiman, musulmon o'sha tamaddunida asarlar baribir taniladi. Bir chekasida yozilgan yaxshi asar borib-borib nusxasi boradi o'sha boshqa din. Zamaxshariy o'tga borgancha o'sha Basra shahriga uni asarlari kelgan, o'sha olimlar tanishgan. Basra shahriga kelganda o'zi Zamaxshariy ko'rinishi bir haligi ozg'ingina, bitta oyog'i yog'och oyoq bo'lgan, yoshligida yiqilib tushib, oyog'i yog'och oyoq, bir shunaqa ko'rimsizroq odam bo'lgan. Lekin shunga qaramasdan o'sha olimlar qator turib, Yahud Hamaviy endi buni rivoyat qiladi. Ular ta'zim qilishib aytishadiki, ustoz deyishdi, siz kelishingizdan oldin sizni asarlaringiz orqali tanigan edik, lekin endi bo'lsa siz bilan suhbatdan keyin bundan ham hurmatimiz oshdi sizga nisbatan deb unga ta'zim qilishgan. Mana shunaqa hamma shu arab dunyosida arab olimlari tan olgan, nafaqat arab dunyosida, umuman musulmon dunyosi tan olingan shunaqa Zamaxshariy olim bo'lgan. Arab olimlari arab tili grammatikasini odatda morfologiya, sintaksis va fonetikaga bo'lib, jumla tuzish, shu bilan birga etimologiyaga katta e'tibor qaratganlari bois, 11-asrda so'z o'zagi nazariyasi yuqori darajada ishlab chiqildi. Morfologiya va sintaksis arab tili grammatikasining o'ziga xos qismlari bo'lib, yunoncha va hindcha asarlarda bunday manbalar uchramaydi. Balki tilning ushbu sohalari aynan arab tilining o'ziga xosligiga yo'naltirilgan. Bugungi kunda Mahmud Zamaxshariyning arab tili nahvu sarfiga bag'ishlangan al-mufassal asari dunyoning ko'plab mamlakatlari sharqshunos, islomshunos, tilshunoslari tomonidan o'rganib kelinyapti. Sibaviyhda grammatikani biladi deb ketadilar. A kim u Sibaviyh? Bu talmiq san'atini ishlatadi. Bilmagan odam darrov varaqlaydi kim ekan bu Sibaviyh. Sibaviyh o'sha arab grammatikasini nazoratchisi bo'lgan. Yoki bo'lmasam Xattot deydi, yozganida deydi, xuddi kema o'sha dengizda to'lqinlangan mavjlarni ustidan o'tgan va sohilga odamlarni yetkazib borgan kemaga o'xshaydi deydi Xattotni. Yo shoir qofiyalarni o'zini asari uchun terganda aytadiki, shoir deydi qofiyani deydi mevadan eng pishgan, eng zo'r mevani terganda, terib yeganda o'xshaydi shu shoir. Shunaqa o'xshatishlar, bir chiroyli o'xshatishlar. Menga shu tomonlari juda qiziqdi, men shu qiziqib yozibman. Shu masalla keltiradi, maqolla keltiradi. Masalan, arablarda bir chiroyli maqol bor. Al ilm bila amalin kal shajara bila samarin degan. Mana yoki al ilmu bila amalin kal sihab bila matarin. Tarjimasi tajribasiz ilm mevasiz daraxtday. Yoki tajribasiz ilm bu xuddi ular yaxshi ko'rishadi endi haligi nimani yomg'ir yog'ganini, cho'lda endi yashashadi. Xuddi haligi yomg'irsiz nima bulutday. O'tib ketdi bulut. Ular kutishdi yomg'ir yog'ishini. Tajribasiz olim demak naf tiymaydi. Zamaxshariy shuni targ'ibot qiladiki, olim albatta ishini insonga bag'ishlash kerak, hayotga bag'ishlash kerak. Zinapoya bo'lish kerak uni ilmi hayot uchun, inson uchun, inson tajribada zinapoya bo'lish kerak.